Allohni yaxshi ko'radigan, Rasulullohni yaxshi ko'radiganlar mana shu videoga обязательно подписка bilan layk bosib qo'ysin. Ichida shaytoni bor insonlar bo'lsa, bu videoni o'tkazib yuborsin. Jigarlarim, Alloh taolo xohlasa, ignani teshigidan tuya o'tib ketadi. Alloh taolo xohlasa, 1 million obunachi yig'aman. Sababchisi sizlar bo'lib qolishlaring mumkin. Jigarlarim, men sizlarga yoqadigan video joylayman. Mani videolarimni bemalol oila davrasida tomosha qilsalaring bo'ladi. Unaqa qo'pol, rasvo video qo'ymayman, xabarlaring bor. Lekin shundoq bo'lsa ham negativchilar chiqib qopti. Mana shu videoni ko'rayotgan insonlar, O'zbekistonlikmisiz? Подписка bosing. Tojikistonlikmisiz? Подписка bosing. Qirg'izistonlikmisiz? Подписка bosing. Qozog'istonlikmisiz? Подписка bosing. Turkmanistonlikmisiz? Подписка bosing. Ozarbayjonlikmisiz? Подписка bosing. Turkiyalikmisiz? Подписка bosing. Qoraqalpog'istonlikmisiz? Подписка bosing. Turkistonlikmisiz? Подписка bosing. Jigarlarim, kim mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, подписка, layk bosmasa o'tkazib yubormasin. Bilasizlar, men sizlarni juda ham qattiq hurmat qilaman. Jonlaring sog' bo'lsin. Doimo sizlarni duo qilaman. Endi bizlar bir qishloqni bolasi bizlar. Ko'tarilish uchun shuncha harakat qilyapmiz, shuncha ijod qilyapmiz, shuncha video qo'yyapmiz. Endi bizlarni cho'ntagimizda pul yo'q. Unaqa nima deydi? Donatorlik qilib ko'tarilishga. Bitta qishloqda bolasini bir поддержка qilib yuborsalaring, sizlardan hech narsa ketmaydi. Jonlaring sog' bo'lsin, от души hurmatdasizlar. O'rta Osiyo, Turon номер 1 doimgidek.